Aleyküm. Assalamu aleyküm hamiga. Hayırlı tong, Lino. Qirg'izistondan salom, sizlarga ham salom. Assalomu alaykum. Ahvollarim yaxshi, xudoga shukr. To'yim bo'lgani yo'q. To'yiz bo'ldimi? Nisha to'yimiz rasm bo'lmaydi. Nima qildi? Yerlarni qaytarib chiqardi. Voy. Assalomu alaykum. Syomkadamiz. Bittasini kutibamiz. Chiroylisiz. Assalom. Qizim ham sizga o'xshasin. O'xshasin edi. Menga o'xshagan shirin qizlar bersin. Samarqanddan salom. Sizlarga ham. Xorazmga ham salom. Tojikistonga ham salom. Qashqadaryoga ham salom. Qachon bo'ladi to'yingiz? Kiyo topilganda. Kim bor? Sandra kim bor? Sandra kim kiri? Kliptamsizda, kliptamsiz. Salom deymizmi? Ko'zlar kim tomon ko'ryapsiz? Durdona Qurbonovani muxlislariga alangali salom. Endi bo'lmay mana qo'yma. Qozog'istondan salom. Hammaga bitta gap, to'y qachon? Manda kiyodi bozorshit. Imron akachi degan yozuvni ko'rib qoldim. O'ziz bir nima debari? O'ziz ham bo'la qolsin. U klip edi o'rtoqlar. Klip. Sardor deb yozishibdi. Jamshid. Nolit, nolit. Bo'ldi. Yo'ni sizga yigitingizni yozardi. Piyarmi? Yo'qim ishtaha, rahmat. Ismim Amseki, ko'p ichib o'tirmiz. Piyarmi? Nedinku? Piyarmi? Shokolad yedim. Shokolad nonushta yormaydi. Piyar qilmaganmiz, syomka jarayonini, kichkina-kichkina lavhalarini chiqarilgan. Man piyar qilmayman. Man narsalarim o'zidan o'zi piyar bo'lib ketadi. Keyin man unaqa yigitimni ko'rsatib o'tirmayman primoyimda. Bir narsani xafa bo'lmaysiz. Agar men uylansam, Durdona nomli qizga uylanaman. Uydan o'rin toping, yaxshisidan Durdonalarni. Sardor ertaga otasini so'rchiga yozishibdi. Yo'q. Yo'q, chiqishga. Yo'q. Chiroyli sizda, menga rasi yoqasiz. Rahmat, kattakon. Madde iş o'tdamsan, yozibdi. İşlerim yaxshi. Allah şükür. Nima? Oqlay, oqlay. Kapitan 84, netike. 53. Kirinchi? Million jamoasidagi rollaringiz yaxshi o'ynagansiz. Rahmat, kattakon. Maza qilib o'ynaganman deyishchi. Avtolider, tochko'zdan salom deyishchi. Sizga ham salom. Nasr bratchiki. Rahmat, yaxshi.
O'rtoqlar, biz konkursi boshlaganmiz. Start berdik konkursga. Bemalol men podpiskamdagi homiylarga podpiska tashab chiqsanglar bo'ladi. Faqat tekshirib chiqinglar, chunki kech qo'shganlarimiz ham bor, anu profillarini topolmay keyin topib qo'shib qo'yganlarimiz ham bor. O'shaning uchun yaxshilab tekshirib chiqinglar. Hammaga podpiska tashlagan bo'lishingiz kerak. Agar bitta ikkita qolib ketgan bo'lsa ham, mabodo g'olib bo'lsanglar, o'yinni boshqatdan o'ynashimizga to'g'ri kelib qoladi. Shuning uchun yaxshilab tekshirib chiqinglar. Keyin o'sha oxirgi qo'ygan rasmlarga like, kommentariy qoldirasizlar. O'rtoqlarni atmetka qilib. Zat yaxshi bo'lsin. Yaxshimisizlar, rahmat, yaxshi, xudoga shukr. Sog'ani uzr sizga bera olmayman. O'yinda qatnashsangiz, yutsangiz berishimiz mumkin. Yurmasa turmushga chiqing. Aka, men o'zim bilaman qaysi payt kimga turmushga chiqishi. O'zingiz kimsiz, odam chiqsa turmushga chiqasizmi yoki duch kelganiga ersiz qolib ketmay deb chiqib ketaverasizmi? Ajoyib ekansiz. Qashqadaryoga salom etvaring. Qashqadaryoga alangali salom. Salom, mening ham ismim Durdona. Salom, adash. Ne o'qimayapsiz? O'qiyapman mana. Qalas Durdona, rahmat, yaxshi. O'sha akani aytganini qilib qo'yavering, mayli. Nimani aytasiz, Rus Muhammad? Qaysi akani bu to'kila ko'p gapirishdi? Andijondan salom, Jizzaxga ham salom. Onangizga qilgan sovg'ingiz yoqdi, rahmat, kattakon. Havas qilganligi nasib qilsin. Koreyadan salom, Koreyaga ham salom. Namangan viloyatidan alangali salom. Buxoroga ham salom. Xo'p, odamlar bo'ladi, o'zmi shunaqa? Sizga o'xshagan. Salom. Salom. Yoshingiz nechida? Yoshim hamma biladi-ku. Katta Qo'rg'onga alangali salom. Surxondaryoda. O'zim spiska qilib olishim kerak-da, hamma viloyatlarni bitta-bittadan aytib chiqishim kerak. Chunki bab salomlashaman hamma bilan. Million jamoasida birga sahnaga chiqasmi yana? Bilmayman uni. Chiqaman, chiqmayman deb oldindan bir nima deya olmayman. Ijodingizga omad, opa, Namangandan Dildora. Rahmat kattakon. Turkmanistonga ham salom. Opajon, juda ham havas qildim. Xudo xohlasa oyijonimga shunday qilaman. Nasib qilsin. Onajoningiz yaxshi, tabriklab oling. Durdona bo'lsa yaxshi ko'raman, rahmat. Xorazmga ham salom, Moskvaga ham salom. Durdona, nimaga javob bermaysiz? Imronga ergitdingizmi? Hozir aytdim-ku, ergitmadim hali. U syomka jarayoni. Ergitadigan bo'lsam, obligatorni erim bilan birga tushgan rasmimni lentamga qo'yib, turmushga chiqdim deb o'z qo'llarim bilan yozib qo'yaman, xotiramanglar. Ma'rifxon, bu tarafga kirsangiz, dastxat qo'yib beraman. Nariyoda o'tiravering. Siz anda asosiy bo'lasiz. Shu qo'yganiga olib kirdimmi? Ma'rifxon, dastxat qo'yganini ketaman. Yuvasiz ham? Kofe mola, iltimos. Ana dastxat qo'ygani keldim. Shunaqa muxlislarim bor, demak, syomka jarayonida ham mana ko'rdim. Ko'rdinglarmi, dastxat so'rasanglar, oldinglar paydo bo'ladi. Paydo bo'ladi. Shunaqa dastxat so'rasanglar, oldinglar paydo bo'ladi.
Endi Primo efirimda Marufxon Muhammedov bugun mehmon. Sevim ke jarayonidan bizga. Shunaqa muxlislarim bor. Hay, boshqa narsa deb o'ylamiz deysizda. Sevim ke jarayonidan. Kulish qarang. Menga ham stol beringlar. O'tiringlar. Sant ko'tarasiz. Voy, xos etdim-u, yana ergitdingizmi, to'y bo'ldimi, ayting bo'lmadi. Sizga ergitdingizmi, to'y bo'ldimi? Voy, yomon shu elab gapni ko'rsatgan. Ishlashadi mana shunaqa. Jotib bo'lan karate qilish kerak. Siz ham stol olib o'tiringlar, birga primor qilamiz. Zo'zo orqa planda. Nega mana kutamiz o'zi primor efir qilib qolsin? Zami? Kerak aksiyon. Kerak. Qildan? Anladım. Kimden mi yaplaştın? Ofisinin var. Durdan kutu oturuyor. Joy'ye. Sekreter geri. Bu şey böyle çıkıp kozmaz. Ağız işleri kurduyken. İç geldi. Joy'u uzun sattırıyor. Böyle ki günce. O oturuyor ya sonra. Okey. İşler yapıyor. Ben teyiyorum. Bana teyiyorum. Hayır. Sırrı ne yapayım? O zaman bu kutuyu hiç ortam yeri teyiyorsunuz. Siz gibi test sabah versem bu oladın mı? Benim kanım. İmran bilan to'yiz bo'ldimi yozibdi? Yo'q, bo'lmadi, bo'lmaydi. Bir nima deyapsiz o'zingizlar? Men chitirolmayman shekilli. To'y bo'lsa boshqacha bo'ladi. Bir dona to'y unaqa. A bizzat tilimmi? Ikkita odam bo'ladi. Sakinchi to'y bo'lmaydi, xotiramanglar. Bo'lganda ham katta to'y qilib. O'sha to'y bo'lsa aytaman, bizzat tilimmi? Ikkita bola bo'ladi. E'lon qilib, xudo xolasa. Hammanglar xabar topasiz. Uyimdagilar boradi to'y bo'lsa. Mana shuni. Qalaq qilib o'zim borib erga tegib kelmayman. Mani ham mahallamga salom duvaring, duvatdi Roz Muhammad. Sizga salom duvatdi. Kim? Roz Muhammad. Salomat bo'lsin. Roz Muhammad. Salomat bo'ling. Salomat bo'larkansiz. Bunaqa kiyimingiz yo'qmish qop. Portugaliyadan salom ekan. Vau. Rossiyadan alangali salom. Bu bizga ham salom yo'llanglar, xatlardan dur. Sizga qanday maskada? Nima, Samarqandli muxlislarimdan bormi? Tojikistondan salom. Menga Tojikistondan, Qirg'izistondan, o'sha Qoraqalpog'istondan rosa ko'p keladi. Qozog'istondan. Kallela juda mos ekansizlar Marufxon bilan deyozibdi. Voy. Marufxonning xotini bor. Kelinim bor, kelinim. Kelin bo'ladi menga. Shoshilganimda menda yo'q-ku. Kofe davolaydi ko'p. Ey opa. Mashinani egasi qachon aniqlanadi? Konkurs kecha boshlandi, shartlarni aytdim. O'sha eng oson shart shuna meni podpiskamga kirib, o'sha turgan homilaga podpiska tashab chiqishingiz kerak. Faqat chiqib qolib ketmasin, chunki bizda kech qo'shilganlar ham bor, zakritlarimiz ham qo'shishganlar bor. O'shaning uchun qarab chiqinglar. Orqadagi balladagilar zo'r o'ynashibdi, yolg'iz bo'rini deb yozibdi. Bitta oradagi so'zga tushunmay qoldim. Sizlar zo'r o'ynabsizlar deyishyapti. Hammamiz xudo xolasa, hammamiz qo'ldan kelgancha o'ynadi. Mana xotinim rolida Nurdona Qurbonova. Ayolim deyman. Poddeshka bo'ldilar. Do'stim rolida xiyonat qilmaganlar. Hayotda xiyonat qilmaysiz. Chig'atoydagi avariyada siz va oyisizlar bilan keluvmidingiz, adashmasam qora malib avariya bo'lgan. Yo'q, biz o'tib kelmaganmiz, biz o'tib ketayotganimiz, o'sha mashina urgan, biz tushib yordam berganmiz, bizga tanish odam bo'lmagan u odam. Etdimal Chig'atoyda, esingizda mi malib avariya bo'lgan? O'shanda siz keluvmidingiz, deyishyapti. Abdeshki yo'q. Ha, tanimagan odamman. Shunda yonimizda urib olgani uchun tushib yordam berganmiz. O'shtirasa ko'p odam turgan, lekin bittasi ham mana
Yordam bera bolum. Ha? Ha, so'rayman. Nuratiga keling, xudo xolasa. Yolg'iz bor ikki chiqadimi deshvatdi. Chiqsinmi, nima deysizlar? Shu haqida fikrlaringiz. Ovozga qo'yamiz. Agar hozir primoyimda chiqsin deganlar ko'p bo'lsa, chiqaram. Xudo xolasa chiqaramiz. Xudo xolasa agar yolg'iz bori kinosi yoqqan bo'lsa, ovoz ko'p yig'iladigan bo'lsa, keyingi yil xudo xolasa kuzlarga bitta kino chiqaramiz. Yolg'iz bori filmi juda zo'r bo'pti deyishyapti yana. Bu bola kim sizga? Bu bola mani eng yaqinlarim. Radnoy emas, lekin radnoydan ham zo'r. To'g'rimi? Kanishni. Nima deyishyapti? Bu bola kim sizga deyapti? Bu bollar, ha, bu bollar aka. Bu bola deganingiz. Bu bollar. Bollar deyishyapti. Nexus 3 sotmadim. Konkursga qo'yganman-ku. Bo'lmadi. Almatiga ham salom. Ma'ruf aka Yolg'iz bo'ri filmida zo'r rol ijro etibdilar, deyishyapti. Rahmat. Rahmat. Menga salom aytishotgan ekan. Nega o'qimayapsan? Atalidirmi? Yo'q, nima prof? 4 to'rdan. Ayoy, kemadi. 2000-tadan oshadimi? 2000-tadan osha odam bor qatta, o'qiyman. Mana salomlarni o'qimaganiga telefon qilishadi. Sen salomimizni o'qimayapsiz deb. Mana Rayhon opa yozdilar sizlarga salom deb. Sizlarga salom deyishyapti mana telefon orqali o'rtoq sizga ham. Salom. Rayhon opa ham yozdilar sizlarga salom. Salom alaykum Rayhon opa, tuzumsiz? Bor, bor aka. Nima sizda? Nima siz bilan bir xil kiyibmiz biz? Aldo atin, buni stochnagan. Menga o'sha rasmni tashlab yuboring. Keyin ishonamiz. Londondan salom. Qachon man boraman shu joyga? Eronliklardan ham alangali salom ekan. Tojikistonga ham. Nima Tojikistonda ham muxlislaringiz? Tojikistonga alangali salom. Bratlar sizlarga atdeni salom ekan Rossiyadan. Salom. Yaponiyadan salom ekan. Yaponiyaga borganman zo'r jo'y. Yujniy vokzaldan salom. Ha? To'yingiz bo'ldimi Imron bilan? Hozir eshitdim. Yozib qo'ying, Imron bilan to'yimiz bo'lmadi. Zakrit. Faqat shu savolni yozmang dedi va. Unda qachon bo'ladi? Yozishdik. Doimiy sizdan kulgarimasin. Rahmat. Durdonaxon sevamiz. Durdonaxon sevamiz bormi? Nima degani u? Sevganingiz. A, sevamiz deb yozib qo'yilgan. Sevgan. Mana shunaqa yozmoqchi bo'lganlar. Sevamiz deb yozamiz. To'yingizga ayting boramiz. Amerikadan, Amerikada bo'lsa ham. Bo'ldi, obligatorni e'lon qilaman. To'y mashkuni kelinglar deyman. Anaqada qilaman shekilli, no, nima deydi? Stadionda. Ya, onlayn bo'ladi. Onlayn bo'lar ekan. Onlayn primoy shuni yoqib qo'yaman. Salom. Lekin hozir ko'pchilik to'ydi primoy qilyapti. Men ko'pchilikni ko'rdim. Yerga tegmadim. Fransiyadan salom. Так. Germaniyaga ham salom. Rossiyadan juda ham ko'p salom keldi sizlarga ham salom. Hozir kim? Yo'q, javob beraman savollarga. Bu yigit kim yoningizdagi? Bu yigit mana bratlarim. Bratlarim. Deniya bo'lib o'tirganiga SMS yozdi. Telefonini olmadim. Qarab turib olmadingmi? Primoyda ko'rib olmadim yozdi. Endi primoydalar-ku. Degi, to'g'ri narsalar. Qaysi? Abomisa. Sizga rolingizni zo'r o'ynabsiz, bu yana o'shyapti.
ijodingizga omad, ashaddiy muxlislaringizdan man chiqqan barcha obrazlaringizni kuzatib boraman qoldirmasdan. Rahmat kattakon. Qachon turmushga chiqasiz? Mashina qachon o'ynaladi? Mashina kecha konkursga start berilgan. Xudo xolasi yana yangilikni qo'shmoqchimiz. Ovozga qo'yamiz agar ovozda ko'p bo'lsa, yangiliklarni ham qo'shamiz. 120 bitta xomiyma. Podpiskamda o'sha turgan hammaga qo'shinglar-da, chunki kech qo'shganlarimiz ham bor orasida. Bitta qiz bor, bez effekt ham tabiiy chiroyli debdilar. Rayhon opa, mana aytasizmi? Xursand qilmayman unaqa. Sardar aka, Rayhon opa yozibdilar. Bitta qiz bor, bez effekt ham chiroyli deb. Ha, sanimi? Mamcha, mana bo'lsam kerak. O'zi tur mo'jit. To'g'ri, Rayhon opa ham chiroyli chunki. Bizga ham salom etinglar, opa akalar, Rossiyadan hamma eshityapti sizni, opa akalar deb yozibdi. Voy, Rossiyaga ham alangali salom. Hamma musofir yurtda yurgan akalarimiz, ukalarimiz, opa singillarimiz. Sizlarga salom va Alloh sabr bersin. Yoshim nechida? Kim ummani eshitib siqilyapti qaray, o'shani ham eshitishyapti. Bizani rejissorimiz bor shunaqa. Ummani ashaddiy. Ikrom Ali rejissorimiz bor. Hozir ideya qo'yaptilar. Ummani eshitmasalar ideya kelmaydi. Kep qotni. Kep qotni. Aha, berkin edi bu svetlarni buzamiz deb yaxshi ko'chiramiz deb sizni kutayotgan zot tura qolamiz. Yo, shart turdi. Nima? Qani, ma shu turdi. O'sha aytolmadi. Svetlar olinglar, butdan. Kechan qo'plasiz. O'sha. Aktrisalardan yaqiningiz nimaga yo'q? Chunki aktrisalar bilan o'rta bo'lmayman. Undan ko'ra akalarim bor. Zor orta chiqadi bilan. Shuna xalqni tushuntirgan, bular akalarim. Nima tushuntiraman? Xolis, xolis, tushunmasin. Mal problema emas. Chuvon shoh olib chiqdi. Barcha tushuntirganingiz bilan ham o'zini boydan beri bitta narsani tushuntiryapman, lekin hech kim tushunmasa, haliga chiqdingizmi, tegdingizmi, deyapti. Ishonishmayapti. Deganim yo'q. Mana Ikrom aka ham shu yerda. Turmushga chiqdimmi, mana Ikrom aka? Yo'q. Imo efir bu. Mana syomka qilgan videomni temas bo'yapti. Ha. Hammasiga siz aybdorsiz. Men aybdor bo'laman, klipku bu klip. Xudo xolis, hali Durdonani boshqa klipni boshqa aktyorga merga beramiz. Nima qilamiz keyin? Ulardan shunaqa bo'ladimi? Voy, nima kliplarda super bo'lar ekanda. Ha, bu klipni ham merga tebamman. Merga beramiz, hamma klipni beramiz. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Xafa bo'lmanglar. Rayhon opa meni aytibdilar. Rahmat, Rayhon opa. Siz yaxshi ko'raman. Yo, karaoke solmasin, shunda shtativ bilan ko'tarib chiq. Qarab, karaoke solasan-da, narxoniga olib chiqib, keyin karaoke olib olasan, degani batirdi. Ha, aytmasam, to'g'ri.